bugun shuningdek o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev raisligida 2021 yilga mo'ljallangan davlat byudjeti parametrlari muhokamasiga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi o'tkazildi koronavirus pandemiyasi ko'pgina rejalarga jiddiy ta'sir ko'rsatdi lekin qabul qilingan qarorlar va o'z vaqtida ko'rilgan tezkor choralar tufayli mana shunday murakkab sharoitga qaramasdan ko'zlangan maqsadlarga erishilmoqda davlatimiz rahbari yig'ilishda kelgusi yilgi byudjetni rejalashtirishda pandemiyaning davom etishi jahondagi iqtisodiy faollik pasayishini inobatga olish kerakligini alohida ta'kidladi pandemiya bo'lishiga qaramasdan bironta byudjet tashkilotining bir summa pulini qisqartirganimiz yo'q joriy yil byudjet parametrlari ijrosi ta'minlanib pandemiya oqibatlarini bartaraf etishga o'n uchu o'nda to'rt trillion so'm mablag' yo'naltirildi bu raqamni aytish oson agar biz o'z vaqtida choralar ko'rmaganimizda bundaqa raqam bo'lishi mumkin emas edi viloyatda byudjet puliga e'tibor qandayligini korrupsiya yo'qligini tenderlar qanday oshkora o'tishini mahalliy kengashlar biladimi suvga qancha yo'lga qancha maktabga qancha maktabgacha ta'limga qancha juda katta mablag' beryapmiz biz mana shu oxirgi bir yilni ichida mahalliy kengashlarga juda katta e'tibor beryapmiz byudjet nomani ko'rib chiqqanda ham byudjetni de tasdiqlaganda ham talab mutlaqo boshqacha bo'lishi kerak nimaga desangiz bu xalqimizni pulini nazorat qilishimiz nuqtai nazardan e'tibor berishimiz kerak keyingi yil byudjet bo'yicha juda ko'p ishlayapmiz hamma masalalarni biz ko'rib chiqdik ko'p sohada o'tgan yildan ko'proq ham mablag' beryapmiz ayniqsa ijtimoiy sohaga hamma rahbar shahar rayondan boshlab o'zini byudjetini bilish kerak temir daftarimiz ayollar daftari yoshlar daftari juda katta jamg'armalarimiz bor sanoatni rivojlantirib kichik va o'rta biznesga yo'l ochib bersak u byudjet bo'ladi kelgusi yilda iqtisodiyotni jonlantirish orqali kamida beshu o'nda bir foiz o'sishga erishishimiz kerak bu kelgusi yilda juda katta qilgan chora tadbirlarimizga zamin bo'ladi shunday marra qo'ymasak rejalarimizni bajar olmaymiz birinchi kundan boshlab aytgandim sizlarga shu sharoitda ishlashga yashashga hamma choralarimizni ko'rishga o'rganishimiz kerak boshqa yo'limiz yo'q boshqa yo'l bilan odamlarni boqaolmaymiz iqtisodiyotimizni barqaror qilaolmaymiz yig'ilishda makroiqtisodiy barqarorlik va belgilangan byudjet tushumlarini to'liq ta'minlash chora tadbirlari muhokama qilindi buning uchun 2021 ming yili iqtisodiyotda kamida 5.1%, jumladan sanoatda besh xizmatlar va qurilishda 6.5% dan o'sishga erishish kerak bo'ladi inflyatsiya darajasi va byudjet defitsitini prognoz ko'rsatkichlaridan oshirmaslik ham muhim mutasaddilarga ushbu vazifalar bo'yicha topshiriqlar berildi yashirin iqtisodiyotni qisqartirish hamda olti yuz ming ish o'rnini legallashtirish ellik uchta idoraning ma'lumotlar bazasini integratsiya qilish markirovka qo'llaniladigan mahsulotlar turini kengaytirish hisobiga byudjetga qo'shimcha mablag'lar tushirish mumkinligi aytib o'tildi yirik korxonalarda ishlab chiqarishni ko'paytirish ham rejalashtirilmoqda misol uchun iqtisodiyot tarmoqlari va aholining tabiiy gazga bo'lgan ehtiyojini to'liq qoplash hamda hisob kitobni to'g'ri yo'lga qo'yish orqali aksiz solig'idan qo'shimcha besh yuz milliard so'm mablag' tushirish imkoni mavjud shu bilan birga elektr energiyasi bilan ichki bozordagi ehtiyojni uzluksiz ta'minlash hisobiga qo'shilgan qiymat solig'idan qo'shimcha ikki yuz ellik milliard so'm byudjetga daromad tushishi kutilmoqda energetika vazirligiga shu bo'yicha ko'rsatmalar berildi transport vazirligiga keyingi yili qatnovlarni tiklash yangi marshrutlarni ochish hisobiga byudjetga tushumlarni 2019 ming o'n to'qqizinchi yildagi ko'rsatkichlarga yetkazish vazifasi qo'yildi pandemiya sharoitida ijtimoiy sohaga ajratiladigan xarajatlar joriy yilga nisbatan kamida o'n besh foizga oshirilishi rejalashtirilmoqda jumladan keyingi yilda maktabgacha ta'lim qamrovi darajasini yetmish foizga bunda xususiy sektor ulushini yigirma besh foizga yetkazish maqsad qilingan xalq ta'limi vazirligiga byudjetdan ajratmalar o'n olti foizga oshiriladi maktablarni tezkor internetga ulash bo'yicha birinchi marta byudjetdan yuz milliard so'm shuningdek jihozlashga ikki yuz milliard so'm ajratish nazarda tutilmoqda

bundan tashqari ilm fanni rivojlantirish konsepsiyasi doirasida kelgusi yili innovatsion rivojlantirish va novatorlik g'oyalarini qo'llab quvvatlash jamg'armasiga byudjetdan ikki barobar ko'p mablag' yoki 100 milliard so'm ajratiladi sog'liqni saqlash sohasiga qariyb 20 trillion so'm shundan koronavirusga qarshi kurashish tadbirlari uchun 3 trillion so'm hamda dori darmon xaridiga bir trillion so'm belgilanishi ko'zda tutilgan ilk bora onko gematologiya sohasiga ge qariyb 90 milliard so'm ajratilmoqda shuningdek tamaki savdosidan olingan aksiz solig'ining yetti foizi onkogematologiya va davolash qiyin kasalliklarga qarshi kurashish jamg'armasiga o'tkazib beriladi shu bilan birga kelgusi yili birinchi marta gemodializga muhtoj kasallarga tibbiy xizmatlar ko'rsatish qamrovini yuz foizga yetkazish uchun bir yuz o'ttiz milliard so'm yo'naltiriladi yig'ilishda kambag'allikni qisqartirish tadbirkorlikni qo'llab quvvatlash hamda aholi bandligini ta'minlash masalalariga alohida e'tibor qaratildi kambag'allikni qisqartirish maqsadida ijtimoiy nafaqa oluvchi muhtoj oilalar soni joriy yil boshiga nisbatan ikki baravarga oshirilishi belgilandi kelgusi yili birinchi yanvardan yagona ijtimoiy reyestrni barcha hududlarda ishga tushirib ijtimoiy nafaqalar ajratish tizimini to'liq avtomatlashtirish zarurligi qayd etildi tadbirkorlik dasturlari doirasida uch trillion so'mdan ortiq subsidiyalar berilishi mo'ljallanmoqda bundan tashqari bandlikka ko'maklashish jamg'armasiga ikki yuz ellik milliard so'm jamoat ishlari jamg'armasiga ham ikki yuz ellik milliard so'm yo'naltirish rejalashtirilgan yangi ish o'rinlari ochish va aholini tadbirkorlikka jalb qilish hisobiga kam ta'minlanganlar sonini qisqartirish zarurligi ta'kidlandi yana bir muhim jihati kelgusi yili chin yetim bolalarni uy joy bilan ta'minlash uchun birinchi marotaba byudjetdan o'ttiz milliard so'm ajratilishi rejalashtirilmoqda mutasaddilarga bu borada yangi tartib va ro'yxatlar ishlab chiqish topshirildi byudjetni shakllantirishda mahalliy kengashlar vakolatlarini yanada kengaytirish zarurligi qayd etildi hududlar o'zi uchun qo'shimcha rezervlarni aniqlashi ularni undirib joylardagi muammolarni hal qilishga o'rganishlari maqsadga muvofiq prezident byudjet xarajatlari ochiq oshkora bo'lishi vazirlik va idoralar hududlar uning har bir so'mini oqilona sarflashi kerakligini ta'kidladi yana bir muhim masala moliyaviy intizom va nazoratni kuchaytirish zarur moliya vazirligiga tashkilotlarda ichki audit tizimini kuchaytir noqonuniy xarajat va kamomatlarga yo'l qo'ymaslik bo'yicha ko'rsatmalar berildi bundan buyon xarajatlar tarkibi va natijadorligi davlat idoralarining rasmiy saytlarida e'lon qilish tartibi joriy qilinadi va bunga amal qilmagan rahbarlarga jarima qo'llaniladi buni oliy majlis palatalari va mahalliy kengashlar nazorat qiladi bosh vazir o'rinbosarlariga keyingi yil uchun markazlashgan xorijiy va xususiy investitsiya dasturlarini shakllantirish vazifasi qo'yildi yig'ilishda mutasaddilar joriy yil yakunigacha va kelgusi yilda byudjet ko'rsatkichlarini ta'minlash bo'yicha mavjud xavf xatarlar va ularni bartaraf etish bo'yicha qilinayotgan ishlar yuzasidan hisobot berdilar